assalomu alaykum senchal aka ibrat farzandlarida bu men sarminoz sizlar bilan vetnam tili darsimizni boshlaymiz uchinchi darsimizda qolgandik ya'ni salomlashish darsini ikkinchi qismi o'tgan safargi darsimizda sizlar bilan salomlashish darsini birinchi qismini o'tgan edik endi salomlashish darsimizni ikkinchi qismini boshlaymiz ikkinchi qismimizni yangi so'zlarimizdan boshlaymiz ya'ni olmoshlardan ya'ni o'zingizga nisbatan salom yoki xayr so'zlarini olmushlardan boshlaymiz birinchi so'zimiz bu cha cha ya'ni tanishmoq ya'ni salom ma'nosida ham keladi chaov keyingi so'zimiz chov om um, chav om um, chov om um. ya'ni keksa erkakka nisbatan ya'ni bobongizga nisbatan chal omni ishlatsak um. bo'ladi keyingi so'zimiz cha ba cha ba keksa ayolga nisbatan salom yoki xayr ma'nosida keladi Chao ba ya'ni o'zing bu joningizga nisbatan chao ba deyishimiz mumkin keyingi so'zimiz chao an. Chao an. o'rta yoshli erkakka nisbatan ishlatiladi ya'ni salom o'rta yoshli insonga akangizga nisbatan cha ang deyishimiz mumkin keyingi so'zimiz bu chao chi Chao chi opangizga nisbatan o'rta yoshli ayolga yosh ayolga nisbatan Chao, chi ishlatiladi keyingisi chao, ban Chao, ban yani do'stingizga nisbatan cha ban deyishingiz mumkin do'stlaringizga nisbatan esa Chao, kak ban cha kak ban cha k ban do'stlaringizga nisbatan Chao, kak ban cho kak ban, ban. so'zini ishlatamiz keyingi yangi so'zimiz cham chao m ya'ni o'quvchi yoki yosh bolalarga nisbatan ishlatiladi ya'ni o'zingiz bilan teng insonlarga yoki o'qituvchi o'quvchisiga nisbatan chao m deyishi mumkin ya'ni salom senga salom m deb o'quvchiga nisbatan murojaat qilyapti ya'ni e'tibor bergan bo'lsak sizlarga nisbatan chao deb murojaat qiladi keyingi -ge, yangi so'zimiz chalt ya'ni erkak o'qituvchiga nisbatan ishlatilinadi chal chal ko bo'lsa ayol o'qituvchiga nisbatan salom chalom chalkochalko keyingisi kimgadir salom yoki xayr deyishlik formulasi bu to'g'rirog'i kishilik olmishlarni to'g'ri qurish formulasi desak ham bo'ladi ko'rib chiqamiz chao ang chi o ba ko Uh, bunda bir insonga nisbatan salom berishlik ya'ni uh, salom jano salom xonim salom bobojon buvijon erkak o'qituvchiga nisbatan hamda ayol o'qituvchiga nisbatan salom berish ya'ni bu bitta insonga nisbatan salom berish bir uh, nechta işte insonlarga nisbatan salom berish bo'lsa chao chalkak chao kakchi chao o hamda chalkak ba ishlatiladi salom yoki xayr ma'nosida ishlatiladi hozir <laughs> buni sizlar <laughs> bilan to'liqroq ya'ni yoyibroq tushuntirishga harakat qilaman sizlarga kishilik olmoshlari hamda yoki shaxs olmoshlari hozir bir nechtasini ya'ni o'zimizni mavzumizga aloqador bo'lgan joyini ko'rib chiqamiz kishilik olmoshlarini keyingi darslarda kishilik olmoshlarini sizlar bilan to'liqroq kengaytirilgan variantda o'rganib chiqamiz albatta hozir faqat darsimizga kerakli bo'lgan joyini tushuntirib o'taman birligini hamda ko'plik variantlarini ko'rib chiqamiz to'y m ya'ni men birlikda men to'y m qachon to'y keladi qachon m deb o'zingizga nisbatan men deb ishlatasiz to'y bu o'zingiz bilan yoshi teng bo'lgan insonlar ya'ni yoshlarga masalan sinfdoshingizga kursdoshingizga o'rtog'ingiz yoki dugonangizga nisbatan to'y deb o'zingizga murojaat qilasiz m qachon ishlatiladi m bu o'zingizdan yoshi katta bo'lgan insonga gaplashayotganingizda bobongiz buvingiz o'qituvchingiz opangiz yoki akangizga nisbatan o'zingizni m deb murojaat qilasiz o'zingizga Ə, sen bo'lsa om ba anchi ya'ni sen buni misollarimiz davomida ko'rib chiqamiz ko'plik variantiga keladigan bo'lsak chuntoy chunem xuddi to'y va mga o'xshagan chunto'y ham chunem ham biz ma'nosida keladi ko'plik ma'nosida siz esa kak qo'shimchasi qo'shiladi ya'ni sizlar ma'nosida kak om kak ba kak an как chi hamda kak m hozir dialoglarda ko'rib chiqamiz sizlar bilan buni dialogimiz z anna va hayn za anna va ikkita keksa inson suhbati birinchisi birinchi dialogimizda anna o'zini tanishtiryapti ya'ni chalom um, a cha m um, a challa um, anna ch salom bobajon om yangi so'zlarda ko'rib chiqdik o'sha katta erkakka nisbatan ishlatiliadi chal o'm um, a ya'ni salom bobajon men annaman cha la anna men annaman le le bobojonimiz le ismlari le bobajonimiz bizga salomimizga alik olyapti yoki bizga nisbatan salom beryapti cha chol chaol ya'ni cha chuchton bilan huyan bilan chal chau, chau o'n la le salom bolajon men leman o'ziga nisbatan o' ishlatyapti yangi so'zda ko'rib chiqdik o'ziga nisbatan o'm olmoshini ishlatyapti ya'ni men leman mening ismim le ma'nosida chunki boshida dialogda anna le amakiga nisbatan om a dedi ya'ni unga o'm olmoshini ishlatdi hamda le janob ham o'ziga nisbatan o'm olmoshni ishlatyapti keyingi dialogimiz bu anna hamda ikkita keksa ayol suhbati Anne. salam bir yaptı. Çal ba a. Çal ba a. Çalı Anna. Çalı Anna. Salam bu ucan. Bu ucan. Salam bu ucan. Min Anna mı? ismim Anna mı Sa bu ise biz ki salam bir yaptı. Çal, çal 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 balasa. Çal çal balasa. Min salam baracan. men saman mening ismim sa, sa. Aa, anna um, sa buvijonga nisbatan ba olmoshini ishlatdi sa buvijonimiz ham o'zini men saman deb tanishtirishda ba olmoshini ishlatyapti keyingi misolimiz anna va ikkita yosh insonlarni suhbati anna salom beryapti birinchi o'rta yoshli insonga nisbatan an yangi so'zlarimizna ko'rib chiqdik an olmoshini Uh, an, em la anna, an, em la anna. Uh, salom amaki salom janob men annaman mening ismim anna, Menin anna. Uh, huy janob salomimizga alik olyapti yoki bizga nisbatan salom beryapti chal em cha em an, angla huy chal em an, angla huy ya'ni salom men huyman uh, anna huy amakiga nisbatan an olmoshni ishlatdi huy amaki esa o'ziga an la huy ya'ni men huyman deb o'ziga nisbatan an olmoshni ishlatyapti xuddi shunday anna ham o'ziga nisbatan em la anna deyapti to'y demadi e'tibor bering to'y bu o'zi bilan yosh o'tgan insonlarga nisbata ishlatiladi men sifatida em bo'lsa o'zidan yoshi katta insonga nisbatan ishlatiladi emla anna emla anna degani uchun janob huy unga nisbatan chao em deb salom beryapti keyingi dialogimiz bu anna va len xonim o'rtasidagi dialog chaochi chaochi cha chaochi cha chi emlaanna emla, ya'ni salom xonim men annaman len xonim bizga nisbatan salom beryapti ch m ya'ni salom men lenman lenman yoki ismim len anna len xonimga nisbatan chi olmoshni ishlatdi len xonim ham o'zini chela len deb tanishtiryapti o'ziga nisbatan m olmoshni ishlatdi anna em la anna len xonim ham bizga nisbatan ya'ni annaga nisbatan cha m deb qo'ydi bu olmoshlarni ishlatilishi keyingi dialogimizni ham ko'rib chiqamiz anna va do'stlari orasidagi suhbat birinchi a dialogimiz anna va uning do'sti hua o'rtasidagi suhbatni ko'ramiz anna chalbanchto'yto ya'ni salom do'stim men annaman e'tibor bering olmoshga anna o'zini to'y deb murojaat qilyapti de. aynan em emas chunki oldingi dialogimizda em deb o'zidan yoshi katta insonlarga ema anna deb murojaat qilayotgan de. ya'ni mening ismim anna men annaman deb murojaat qilayotgan de. bo'lsa o'zini do'sti bilan ya'ni hua bilan o'zini tanishtirayotganda toyla anna deyapti de. ya'ni chaban toyla anna uning do'sti hua ham xuddi shunday chaana toy ya'ni salom anna men huaman de murojaat qilyapti ya'ni do'stlar orasida bemalol siz to'yni ishlatishingiz mumkin men olmoshi sifatida kursdoshingiz yoki sinfdoshingiz o'rtog'ingiz dugonangizga nisbatan to'y olmoshini ishlata olamiz em deb gapirsak u o'zimizdan yoshi katta insonga nisbatan o'zimizga em deb murojaat qilishimiz mumkin keyingi dialogimiz bu anna va uning do'stlari orasidagi suhbat ya'ni salomlashishi anna do'stlariga salom beryapti chal kak ban toyla anna chal kak ban toyla, anna salom do'stlar men annaman kak ban Yadi, Chau, anna. Chun, toyla, hua, lang, bat, ya'ni do'stlari chaanna chuntoyla hua lan va t ya'ni salom anna biz deyapti chunto'y ya'ni tuchun ham demayapti chunto'y la hu men huaman lan va tu keyingi dialogimiz anna va o'qituvchilar o'rtasidagi dialoglar birinchisi bu erkak o'qituvchi bilan bo'lgan dialogi ko'ramiz anna salom beryapti erkak o'qituvchisiga chavt quya chavt quya e lana ya'ni salom o'qituvchi men annaman erkak o'qituvchimiz bizga nisbatan chao em Chao em keyingi dialogimiz ayol o'qituvchi hamda annani o'rtasidagi suhbatdi anna erke, ayol o'qituvchiga nisbatan salom beryapti Chao ko. laanna salom o'qituvchi men annaman Kozao. Chao m ya'ni siz menga salom beryapsiz Chao ko. mlaanna ya'ni salom o'qituvchi men annaman koza ya'ni ayol o'qituvchi sifatida cha m cham deyishim mumkin sizga nisbatan em olmoshini ishlatib keyingi dialogimiz bu o'quvchilar hamda erkak hamda ayol o'qituvchilar suhbati dialogi yoki salomlashishi hopsin sinfdagi o'quvchilar sinfxona hopsin salom beryapti erkak hamda ayol o'qituvchisiga nisbatan ha

eslab ko'ring chunto'y la anna tu hua deb tanishtirdi hua o'zini o'rtoqlarini endi bu yerda o'quvchilar o'zini o'qituvchiga tanishtiryapti ya'ni o'zini m deb atab tuhua tu hamda hua biz anna tu hamda huamiz deyapti o'qituvchilar bo'lsa chalkakap deb qo'ydi ya'ni chalka e'tibor bergan bo'lsangiz dars davomida ya'ni darsni boshlashdan oldin sizlar bilan chao cham deb salomlashaman ya'ni salom hammangizga barchangizga salom ma'nosida keyingi yangi so'zlarimizni o'rganib chiqamiz chao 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 ya'ni bu salom xayr o'zingizga o'zingizni yosh kichkina bo'lgan insonlarga nisbatan jiyaningizga nisbatan chao chavni ishlatishimiz mumkin

ko'rib chiqdik ya'ni chau deb qachon o'zimizga murojaat qilamiz ya'ni chau deb men o'zimni qachon men deb ayta olaman o'zimdan yoshi katta bo'lgan bobom yoki buvim buvijonim bilan gaplashganimda o'zimni bemalol chau deb atay olaman Aa, la bo'lsa bu uh, fe'lning infinitiv shakli desak bo'ladi ya'ni bu ingliz tilidagi tubiga to'g'ri keladi tobi ya'ni uh, bunga misol berib o'taman laga toyin bunda men talabaman la qo'shimchasi ya'ni bu men va talaba so'zini birga bog'lab beryapti em bu men bo'lsa men deb o'zimga murojaat qilsam yoki to'y deb o'zimga murojaat qilsam la o'rtada bog'lovchi va sinve bu talaba em sinven deyolmayman o'rtaga la kerak albatta emlainen men talabaman xuddi uh, ingliz tilidagi to bga to'g'ri keladi m is r bu yerda xuddi shu ma'no ketyapti keyingi so'zimiz om hamda ba bu ham men ma'nosida uh, ketadi qachonki o'zimizdan katta bo'lgan bobomiz hamda buvimiz bilan gaplashganimizda bobomiz o'zini o'm deb murojaat qiladi buvimiz esa ba deb o'zini murojaat qiladi uh, m anchi chi bo'lsa m ko'rib chiqdik dialoglarimizda m qachonki o'zingizdan katta bo'lgan inson bilan gaplashsangiz o'zingizni m deb ataysiz o'zingizdan katta bo'lgan erkak bilan gaplashsangiz o'sha akangiz sizni o'zini an deb atasa opangiz o'zini chi deb ataydi ko'rib chiqdik angla ə, angla huy angla masalan azizbek chi bo'lsa chila anna men annaman men huyman ma'nolarida keyingisi yangi so'zimiz to'y ya'ni to'y aa, bu tengdoshlaringiz orasida ishlatiladigan me olmoshi tengdoshingiz bilan m dey chunki m bu o'zingizni yoshi katta inson bilan gaplashsangiz in o'zingizni em deb murojaat qilsak o'zimiz bilan yoshi teng yoshlar bilan gaplashsak sinfdoshimiz kursdoshimiz o'rtog'imiz dugonamiz bilan gaplashsak o'zimizga nisbatan to'y olmoshini qo'llaymiz keyingisi chun chunto'y chune bu ham xuddi shunaqa chun to'y to'y qanday ma'noda ishlatilsa chun to'y ham shunday ma'noda em qanday ma'noda ishlatilsa chunem ham xuddi shunday ma'noda ishlatiladi taza ya'ni erkak o'qituvchi koza ayol o'qituvchi ya'ni men ko'aman menga ko'a deb murojaat qilsangiz bo'ladi keyingisi a a muloyimlik ya'ni gapning oxirida kelib hurmat va muloyimlikni bildiradi boshida birinchi dialogda ko'rib chiqdik ya'ni salom berganimizda chao om a salom bobojon ya'ni muloyimlik bilan jon qo'shimchasini ham qo'shishimiz mumkin va oxirgi yangi so'zimiz bu va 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 zohya bilan e'tibor bering va ya'ni bu o'zimizni oddiy o'zbek tilidagi va bog'lovchisi shuning bilan bugungi salomlashish darsimiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarda ko'rishguncha tanbien